20 savolni ko'ramiz. Bizda aytilyapti 6,4 gram misdan yasalgan sterjin kumush nitrat eritmasida tutib turilganida massasi 7,6 gramga ortgan. Sterjinni eritish uchun necha gram 95% li sulfat kislota sarf bo'ladi deb savol berildi. Bu 2007 va 2008 yillarda tushgan savol, o'ziga yarasha biroz qiyinchiligi bor. Hozir hammasini tushunasizlar. Faqat diqqat bilan qarab turinglar, demak. Sterjin degani bu plastinka, ikkalasi sinonim so'zlar. Sterjin, plastinka bu bitta narsa. Xo'p, bizda misdan yasalgan sterjin kumush nitratga tushiriladi. Xo'p, kumush nitrat. Xo'p, misni yozdik, mana mis tushirilibdi. Xo'p, buni 6,4 gram deb aytildi, bu mis bo'lgan. Endi bu yerda reaksiya ketganida kumush nitrat mis bilan ta'sirlashganida mis nitratga aylanadi va kumush hosil bo'ladi. Reaksiyani tenglashtirishimiz shart. Bu yerga 2, bu yerga 2 qo'ydik. Og'irligi 64 gram bo'lgan misni tushirganimizda 216 gram bo'lgan kumush ajralib chiqyapti. Massa farqi plus 152. Xo'p. 152 bo'lganida bizda qancha mis sarflanyapti? 1 mol mis sarf, to'g'rimi? Endi bizda masalan shartida aytilyaptiki, yangi eritma hosil bo'ldi. Bu yerda bizda kumush nitratni eritmasidan tashqari endi mis nitratga aylanib ketdi. Mis nitrat eritmasi deb turaylik. Eritmasi. Va yangi plastinka aytilyapti. Yangi plastinkani biz hozir bilmaymiz qanaqaligini. Prosta yangi deb turaman. Yangi plastinka. Buni massasi mana 6,4 ga nisbatan aytilganida 7,6 gramga farq deb aytilyapti. 7,6. Demak, biz bevosita shu 7,6 ni proporsiyaga qo'yib olamiz. 152-ga 7,6 ni qo'ydik. Misga qancha deb proporsiya qildik. Xo'p, bu bizda chiqadi 0,05 mol. Demak, misdan 0,05 sarflangan ekan. 0,05 bo'lsa, bu yangi shu hosil bo'yotgan kumushga necha bo'lib o'tadi? Reaksiya 1 ga 2, demak 0,05 2 ga ko'paytirsa bu 0,1 molga to'g'ri keladi. Xo'p, o'zi dastlabki mis plastinkamiz o'zi necha mol edi? 6,4 gram deb aytgan, to'g'rimi? 6,4 gram mis bo'lgan, uni 64 ga bo'lsak chiqadi 0,1 mol. Mis boshlang'ich. Undan 0,05 ni sarflanib ketsa, demak qanchasi ortib qolgan? 0,05 mol mis ortib qolgan. Ya'ni yangi plastinkan tarkibida qolib ketgan o'sha narsa. Mis ortib qolgan. Xulosa, demak, yangi plastinka ikkita qismdan iborat bo'ldi. Birinchi qismi 0,1 mol kumush va 0,05 mol mis. Endi shu plastinkalarni olishdi-da. Ya'ni bu bitta plastinka, ikkita metaldan iborat bo'ldi faqat. Buni solishyapti sulfat kislota eritmasiga 95%lik. 95%lik bu konsentrlangan hisoblanadi. Har ikkalasi ham sulfat kislota bilan ta'sirlashadi. Birinchi navbatda mis reaksiyasini yozib olsak, mis sulfat kislota bilan ta'sirlashsa, konsentrlangani bilan hosil bo'ladi mis sulfat plus oltin gugurt tor oksidi va suv. Endi xuddi shu reaksiya kumush bilan ham ketadi. Kumush sulfat kislota bilan ta'sirlashadi. U ham konsentrlangan bilan ta'sirlashib hosil bo'ladi kumush sulfat SO2 va suv. Xo'p, tepadagi reaksiyani tenglashtirishimiz kerak. Ko'rib turganingizdek, oltin gurt bu yerda 2 ta, shuning uchun sulfat kislotani oldiga 2 qo'ydik, suvni oldiga ham 2 qo'ydik. Reaksiyamiz tenglashdi. Bu holatda kumushimizdan 2 ta bor, shuning uchun ham 2 qo'ydik. Oltin gurtlardan 2 ta bo'lganligi uchun sulfat kislotani oldiga 2 qo'yildi, suvni oldiga ham 2 qo'yildi. Reaksiya tenglashdi. Endi mollari bor bizda, to'g'rimi? Molimiz misda 0,05 edi. Bu sulfat kislotaga o'tsa 0,1 bo'lib o'tadi. Misniki ham 0,1 edi. Bunga o'tsa 0,1 bo'lib o'tadi, chunki reaksiya 2 ga 2 bo'lsa, demak 1 ga 1 degan xulosaga kelsak bo'ladi. 0,1 va 0,1 bu yig'indi 0,2 mol, ya'ni sulfat kislotadan 0,2 mol sarflanibdi.
Bizi eritmasini topishimiz kerak sulfoksitani. Ko'paytiramiz 98 ga, ya'ni sulfoksitani molar massasiga va bo'lib yoramiz. Nechi foizli eritma degan? 95 foizli, to'g'rimi? Demak, 95 foiz bu ulushga aylansa 0.95 bo'ladi, to'g'rimi? Shu 0.95 ga sizlar bo'lib yorsak, eritmani mana bo'lish bo'ldi, foizni yozish kerak emas. Eritmani massasi chiqadi. Hisoblab ko'rsak, bu to'g'ri keladi. 20.6 gram eritma. Ya'ni sulfat kislota eritmasi. H2SO4 eritmasi. Demak, javobimiz B variantiga kelgan.